Bugünkü günde respublikamızda yetiştirilayotgan 80 turdan ortiq qishloq xo'jaligi mahsulotlari dünyaning 66 ta mamlakatlarga eksport qilinmoqda. Bunda meva sabzavotlar va dukkakli mahsulotlarning eksport hajmi 2 barobarga oshgan. Ayni kunlarda qishloq xo'jaligi sohasida dolzarb palla. G'aladan bo'shagan maydonlarga takroriy ekin ekish ishlariga kirishilgan. Xorazm viloyati mirishkorlar tomonidan joriy yilda 44521 gektar maydonda g'alla yetishtirilgan. Viloyatimiz barcha tumanlarda amaliy seminarlar o'tkazilib, takroriy ekin ekish ishlarini vaqtida bajarilishiga e'tibor qaratilmoqda. Muxbirimiz bu boradagi ishlarni Yangi bozor tumani misolida davom ettiradi. Shu kunlarda qishloq xo'jaligi sohasida dolzarb palla, ya'ni g'alladan bo'shagan maydonlarga takroriy ekin ekish ishlari boshlangan. Biz hozir mana Yangi bozor tumanidamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda mana takroriy ekin, ya'ni g'alladan bo'shagan maydonlarga turli xil ko'chatlarni ekish boshlangan. E'tiborli jihati, aynan mana shu Yangi bozor tumanida 1020 ta xonadonga 25 sotixdan yer maydonlari ajratib berilyapti. Bular endi albatta kam ta'minlangan, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar asosan yoshlardir. Shuningdek 1226 ta xonadonga bug'doy va 490 ta xonadonga chorva uchun ozuqa, ya'ni bug'doy somoni ham tarqatilgan. Suhbatdoshimiz Karomat O'rozboyeva ham ana shu imkoniyatlardan foydalangan yoshlardan biri. Karomat, mana sizga ham ana shundan 25 sotix yer maydoni ajratildi. Nimalar ekmoqchisiz? 25 sotixdan yer ajratib berildi. Biz bu yerdan unumli foydalanamiz. Sabzi, pomidor, bodring. Hisob kitobimga ko'ra 2,5 tonna sabzi olish niyatim bor. Buni bozorda sotsam 6-7 million so'mlik daromad qilaman degan umiddaman. Yaxshi unumdor yerlardan berishdi, urug'liklarni berishdi. Shu yerni biz mehr bilan qarasak bo'ldi. Bizga hamma shart-sharoitlar yaratib berilgan. Biz ham mehnat qilamiz. Oilaviy daromadimni oshiraman. Ta'kidlash lozimki, ushbu ezgu tashabbus doirasida tumanda 3000 nafardan ziyod rasmiy ishsiz bo'lgan oila vakillari ish bilan ta'minlangan. Kuni kecha Yangi bozor tumanidagi Xorazm Faxri fermer xo'jaligi rahbari tomonidan 100 nafar qizil toifadagi yoshlarga bug'doy va bug'doy somoni tarqatildi. Yoshim 30 da. Yangi bozor tumani Xalqobod qishlog'ida yashayman. Davlat tomonidan yoshlarga e'tibor qilinyapti. Mana g'alla yig'im bo'lyapti. Fermerlar bizlarga bug'doy, chorvamiz uchun somon berishdi. Bu ham oilamiz uchun katta yordam. Nogironlarga bor fuqarolarga yordam ko'rsatilyapti. Ijtimoiy himoyaga muhtojlarga. Biz buni his qilib yashayapmiz. Amaliy ko'ryapmiz mana. Shuningdek, yoshlar daftarida turadigan bir guruh yigit-qizlarga 25 sotixdan bug'doydan bo'shagan yer maydoni ajratib berildi. Dala boshigacha urug'lik, sabzavot va poliz ko'chatlari yetkazib berildi. G'alladan bo'shagan yer maydonlarini o'z vaqtida ekish yurtimizda bozorlar to'kinligi, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega. Viloyatda bu boradagi ishlar barcha hududlarda uyushqoqlikda olib borilyapti.